Diqqat qiling, bugun matematikani bir bo'ladi. Akamdan 25 dollar qarz oldim, ukamdan 25 dollar qarz oldim. Umumiy qarzim 50 dollar bo'ldi. 50 dollardan 45 dollarga uyga bozorlik qildim. 5 dollar qoldi. Bozordan qaytayotib, bitta og'aynim o'sha 5 dollardan 3 dollarni qarzga so'rab turdi. Berdim, 2 dollar qoldi. Shu 2 dollarni ishlatib qo'ymay deb akamga 1 dollarni qaytardim. Ukamga 1 dollarni qaytardim. Umumiy qarzim 48 dollar bo'ldi. Keyin og'aynim 3 dollar pulni ishini bitirib qaytarib berdi. 48 ga 3 dollarni qo'shsam, 51 dollar bo'lyapti. Ana endi qarang. Mani o'zi asosiy qarzim 50 dollar edi. Qolgan pul 51 dollar bo'lyapti. 1 dollar qayerdan keldi? Savol. Agar biladigan odamlar bo'lsa, izohlarda, kommentariyada yozing. 1 dollar qayerdan keldi? Man boshim ishlamayapti. Shunaqa matematika darsiga uxlab qolgan do'stingizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Salomat bo'ling. Xayr.